Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Navoiy kon metallurgiya kombinati Farhod madaniyat saroyi sahnasida chegara ko'rsatuvining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Azizlar, bugungi suhbatdoshimiz Tarona xalq cholg'u orkestri hamda Favora maqomchilar ansamblining badiiy rahbari Gulmurod Jo'rayevdir. Jo'rayev Gulmurod Xolmurodovich 1970-yil 25-fevralda Samarqand viloyati Pastirg'on tumanida oddiy oilaning to'ng'ich farzandi bo'lib tavallud topgan. Oilada 7 farzand, 4 o'g'il, 3 qiz. San'atga bo'lgan qiziqishi maktab davridan boshlangan. İlk bora maktab sahnasida Qashqar rubobida go'zal tong kuyini chalib olqishga sazovor bo'ldi. San'atga bo'lgan qiziqishiga ota-onasining ham hissasi katta. Gulmurod Jo'rayev milliy cholg'u asboblarining barchasida mahorat bilan kuy chala oladi. Faqat ozgina mehnat va qunt kerak deydi xolos. San'at Gulmurod Xolmurodovichni Toshkent madaniyat texnikumi sari yetakladi. Yetuk va mashhur Irqsivoy Ikromov, Kenja Kenjayev ustozlar qo'lida tahsil oldi. Harbiy xizmatga Selenogoradskaya viloyati Stepnogorsk shahrida orkestr musiqachisi kichik serjant bo'lib xizmatni o'tagan. 1991-yil Pastirg'onda o'zi tahsil olgan maktabda musiqa ustozi bo'lib ish faoliyatini boshlagan. 1996-yil 1-oktyabrdan Farhod madaniyat saroyida Havaskor xalq cholg'u orkestri rahbari bo'lib tayinlangan. Hozirgi kunda Tarona xalq milliy cholg'ular orkestri hamda Favora maqomchilar ansamblining badiiy rahbari. Respublika va xalqaro tanlovlar laureati. 3-chi darajali konchilik shuhrati ko'krak nishoni sohibi. Assalomu alaykum Gulmurod Xolmurodovich. 2020-yil oxirlab bormoqda. Qolaversa 2020-yil insoniyat tarixida, bashariyatda pandemiya yili og'ir yil bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sizni hayotingizdachi, sizni hayotingizda 2020-yil qanaqa keldi? Assalomu alaykum. Albatta, ushbu asr vabosi deymizmi, mana shu pandemiya koronavirus kasalligi bütün insoniyat tarixida mana shu 2020-yil juda og'ir kechdi. Albatta, bizni oilamizni ham chetlab o'tmadilar. Onajonim, singiljonim shu kasallikdan aziyat chekdilar. Hozir yaxshilar, xudoga shukr. Demak, sizni ham cheklab o'tmadi. Albatta. O'zingizchi, o'zingiz ham kasallandingizmi shu kasallik bilan? Yo'q, uncha sezmadim, lekin holsizlik nimadir bo'lib o'tdi shekilli. 2020-yil xursandchilik ham olib keldimi? Albatta, oilaviy xursandchiliklar. Qizim shu yil Jahon tillari universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindi. Mana shu davrda karantinda o'tirib qoldik. Cheklovlar bo'ldi hammamizda ham. Qattiq karantin bo'ldiki, uyda o'tirib qolgan vaqtimiz ham bo'ldi, ishlamasdan. Mana shu davrda sizni xayollaringiz? Albatta, bir mana hayotimda emas, butun insoniyat tarixida bu davr juda qiyinchilik bilan kechdi va kechmoqda. Ijodimizga shaxsan men ham Tarona orkestri, ham Favora maqomchilar ansamblida badiiy rahbarlik qilaman, juda ham ta'sir qildi. To'g'ri, onlayn darslarimiz hozirgacha davom etyapti, lekin bor. San'at sohasida men 26 yildan beri Farhod madaniyat saroyida ishlaydigan bo'lsam, buni masofadan yetkazish juda ham qiyin. Mana ikkita guruhga rahbarlik qilaman. Ancha ijodimizga ancha yomon ta'sir qildi. San'at ahli ozgina nozik xalq deydilar-da, ko'ngli juda ham nozik xalq bo'ladi, ammo shunga qaramasdan ko'ngli toza, pok xalqdir. Chunki u faqatgina san'at bilan yashaganligi uchun. Mana shu davrda tushkunlikka tushgan vaqtingiz bo'ldimi? Albatta. Albatta tushkunlikka. Ishlab, vajohat bilan ishlab, ijodiy izlanishda yurgan odam karantin paytlari albatta shunaqa bir majbur bo'ldik. Ham tushkunlikka tushib, ham albatta sabrli bo'lishimiz kerak. İnsanlar bir-biriga mehr muhabbatli bo'lish kerak. Mana shunday og'ir vaqt, og'ir sharoitda yashayapmizki, har kim yaxshilik qilish kerak. Har kuni, har soatda, har minutda yaxshilik qilish kerak deb o'ylayman.
Demek siz mana şu tushkunlik tushgan vaqtingizda ham faqatgina sabrga tayandingiz. Maslahatingiz ham shu. Sabr. Juda ham yaxshi. Xo'p, bu holatdan chiqamiz inshaalloh. Chiqib ketaylik. Nasib ilohi. Keyingi davr qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? Keyingi davr juda ham chiroyli, avvalgidan da yaxshi bo'ladi deb umid qilaman. Sizda ikkita guruh bor. Biri orkestr bo'lsa, biri maqomchilar ansambli. Qiyinchilik tug'dirmaydimi? Qiyin albatta. Janr ikkalasi bir-biridan tubdan farq qiladi, to'g'ri. Cholg'uda cholish mumkin, lekin orkestrda har bir narsa latlada belgilangan. Belgilangan o'sha xuddi bir raqam terganday notalar bilan chalinadi. Unga shu notani bilish va ijro mahoratini yanada ko'paytirsa, o'sha musiqa kelib chiqadi. Lekin maqomchilar ular Allohdan avvalo bir qandaydir berilgan iste'dodi bo'lish kerak. Iste'dod bilan birga dard, dard bo'lish kerak maqomda. Tushunarli. Dilmurod Xolmurodovich, bilasizmi? Mana shu koronavirus kasalligi ko'proq surunkali kasallangan insonlarga qattiq ta'sir qiladi deydilar. Va sizda ham albatta yo'q emas, surunkali kasalligingiz bor, bilamiz buni, juda ham yaxshi bilamiz va sizni qadrlaymiz. Rahmat, Mana shu koronavirus kasalligiga siz o'zingizcha chalindingizmi, yo'qmi? Men buni aniq ayta olmayman, lekin qanaqadir bir bir haftaga yaqin holsizlik, tam sezmaslik bir haftaga yaqin bo'ldi-yu, lekin o'tib ketdi. Nima bilan davolandingiz? To'g'ri ovqatlanish, to'g'ri sog'lom turmush tarziga rioya qildim faqat. Gulmurod Xolmurodovich, birinchi to'lqindan o'tib oldik. Allohga shukr. Kimlarnidir yo'qotdik. Kimlardir oson kechdi. Allohga behisob shukr. Mana hozir endi yanvar oyida ikkinchi to'lqin bo'ladi O'zbekistonda degan xavf bor. Siz mana shu to'lqindan qo'rqmaysizmi? Yo tayyorgarligingiz bormi? Endi hamma narsa avvalo Allohdan. Men birinchi to'lqindan ham, ikkinchi to'lqindan ham hadiksiraganman, qo'rqqanman, chunki surunkali kasalim bor. Bu kasallik kim-kimlarni olib ketdi oramizdan? Kimdir yaqinlari, kimdir oilasida eng aziz insonlarni yo'qotdi. Albatta og'ir, lekin albatta kimnidir tanlab, kimnidir nima qilgani yo'q. Bu elga kelgan to'y. Avvalo Alloh. Tavakkal qilamiz. Tavakkal qilamiz. Hayot davom etyapti, to'g'rimi? Albatta, to'g'ri. Inshaalloh, agarda sizga yo'lingizdan Hazrati Xizr bo'y chiqib qolib, uchta tilagingizni aytgin desa, nima tilagan bo'lardingiz? O'sha birinchi tilagim yer yuzida mana shu balolarni yo'qolib, odamlar bir-biriga mehrli, oqibatli bo'lishlarini va hamma sog'-salomat bo'lishini tilagan bo'lardim birinchisi. Sizga kelayotgan bolalar, qatnashchilar 15 yoshdan 60 yoshgacha, to'g'rimi? Mana shular xato qiladigan bo'lsa, qanday qilib jazolaysiz? Avvalambor san'at sohasida bunaqa kamchiliklar juda kam uchraydi. Chunki shu keladigan o'quvchilar yoki qatnashchilar san'at sohasida bo'lgani uchun juda ham tarbiyali bo'lishadi. Juda ham siz aytganday o'shanday nima bo'lay degan bo'lsa, konsertga chiqarmay qo'yib jazolashimiz mumkin yoki o'zlari xatolarini tushunib olish uchun vaqt beraman. Iste'dod sizningcha nima? Allohdan berilgan bir ne'mat va buni takomillashtirib bir sahna darajasiga yoki o'shani mahoratli qilish uchun, rivojlantirish uchun biz sababchi bo'lmiz, xolos. O'quv. Gulmurod Xolmurodovichni ushalmay qolgan orzusi bormi? Albatta, har bir insonni hisoblab chiqilgan orzulardan ushalmay qolganlari bo'ladi, albatta menda ham bor. Aytib o'ta olasizmi?
sır bula qalsın. O'ylaymanki orzularga yetsinlar va biz o'sha qanima orzu qilganliklarini bilaylik. Ustoz xato qilganmikan hayotida? Albatta, har bir inson xato qiladi. Beayb Parvardigor deyishadi, albatta. Ish jarayonida, hayotda ko'p xatolar qilganman, tan olaman. Mana shu xatolarga, kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik uchun maslahatingiz? Maslahatim, inson o'z kuchiga, o'z qobiliyatiga va rostgo'yligiga rioya qilish kerak. Demak, siz o'z kuchingizga, qobiliyatingizga rioya qilmagan ekansiz, xato qilgansiz. Endi vaqtida xatolar bo'lgan albatta. Hayotingizni agarda qaytadan boshlang, o'sha xato kamchiliklarini yo'qotish maqsadida qaytadan boshlangsa, qaysi joydan boshlab ketgan bo'lardingiz? Qayerdan boshlagan bo'lardim? Albatta, yoshlik davrlarimdan. Ijodimni endi Farhod madaniyat saroyida boshlagan 1996-yilda qilingan ishlarimdan boshlagan bo'lardim. Bilasizmi, tarixiy shaxslarimiz juda ko'p. Buyuk insonlarimiz ko'p, ulug' insonlarimiz ko'p. Endi faraz qiling, biz ular bilan albatta zamondosh bo'lmadik. Lekin imkoniyat berilganda aynan kim bilan zamondosh bo'lishni xohlardingiz? Kim bilan ko'rishishni xohlagan bo'lardingiz? Alisher Navoiy, Bobur Mirzo, Amir Temur. Buyuk shaxslar bilan zamondosh bo'lgim kelardi agar. Ularga musiqa chalib berardingiz? Ha. Endi ustozlarga o'tadigan bo'lsak, sizga hayotingizda katta turtki bo'lgan, sababchi bo'lgan ustozlar haqida gapirib o'tsangiz. 1985-yil Toshkent madaniyat oqartu texnikumida Kenjayev Kenja aka, Rasboy Ikromov, xudo rahmatli bo'lib ketdilar. O'shalarni qo'llarida ta'lim olganman. Va hozirgi hayotimda mana shu Farhod madaniyat saroyida faoliyatimni boshlashimda nafaqat ustoz, bir otamday ulug' joylari jannatda bo'lsin, Fidinov Vladimir Andreyevich qo'lida ham tahsil olganman, ham ishlaganman. Hayotingizda o'chmas iz qoldirgan hayotimda juda ham o'chmas iz qoldirgan ustozim. Gulnurod, qarangda, agarda siz hozir mana shu hozirgi kasbingiz egasi bo'lmasangiz, yana qaysi kasbni tanlagan bo'lardingiz? Faqat san'atni tanlagan bo'lardim. Chunki ruhan, jismonan shu san'at sohasiga juda ham yaqinman. O'zimni boshqa sohada tasavvur qila olmayman. San'atga bo'lgan qiziqishingiz qayerdan paydo bo'lgan? Yoshligimdan paydo bo'lgan. Kim sababchi? Ota-onam sababchi. Ota-onam shu san'at san'atga qiziqishgan va ota-onam sababchi shu san'at yo'liga kirib kelganman. Gulmurod Jo'rayev bilan siz do'st bo'lgan bo'larmidingiz? Albatta. Sababi? Feelingizda yoqadigan tarafi sizga va yoqmaydigan tarafi? Yoqmaydigan tarafi har bir insonda bo'ladi. Buni faqat ichimda aytaman, o'zimga o'zim savol berib javob beraman. Yoqadigan tarafi ochiq ko'ngillik, shirin so'z deb o'ylayman. Gulmurod, sizni xafa qilganlar ham bormi? Tez xafa bo'lasizmi? Juda ham tez xafa bo'laman. Endi birinchi savolga qaytamiz. Xafa qilganlar bormi? Albatta, inson tirik ekan, bu oddiy holat. Hayot davomida, ishda, ko'cha-kuyda, albatta hammada bu xafa qilish, xursand qilish, hayot shundan iborat. Siz hozir aytyapsizki, mana tez xafa bo'laman dedingiz. Kechirishchi. Kechiraman, juda ham tez kechiraman. Gina saqlamayman. Kechiraman. O'zingizchi xafa qilasizmi odamlarni? Endi bu juda qiyin savol. Balkim ish jarayonida yoki dars jarayonida har xil holat bo'ladi. Gulmurod Xolmurodovichga ilhom qayerdan keladi? Hayotdan,
گاهی غمگین، گاهی خونه، گاهی تیورک اطرافتان، آب خوادن، این خسا یامغر قار و جان دلم. یامغردن، قاردن جدیم ما الخام لرم. دیمک سس طبیعتن کبراق الخام. طبیعتن کبراق الخام لرم. این یخش کورب چالیان اثر اینگز و اورگتیان اثر اینگز. البته بر ایماس ایکلا گروه تخم یخش کورب اشته دیگن و مخارات بلند چاله دیگن اثر لرم جدیم کب. چیتیل کمپوزیتر لرن اثر لرم. Masalan, Yevgeniy Doga, Moy laskiviy i nezhniy zver kinofilmidan. Yoki Chardash Monte, Umid, kuyi. Yoki maqomlardan aytadigan bo'lsak, Adolat va Tanovar, Munojat kuylarini sevib, Dilxiroj ijro etaman va o'rgataman. Gulmurod, sizda bastakorlik qobiliyati ham bor. Endi bu vaqt bilan shu sohada yurganingizdan keyin qandaydir bir xayolan nima desam, fantaziya bo'ladi, lekin men bastakorlik nimasiga davoyim yo'q. Endi o'zimcha qandaydir ijod qilib, o'zim xayolan cholaman. O'sha ilhom keladi, yaratgan asarlarim faqat o'zimning ichimda. U cholaydigan narsalarim bu nima desam bo'ladi. Bir yurakka taskin, bir xayolan o'zini ovuntirgan holatda shunaqa kuylar har bir insonda bo'ladi, o'zini musiqasi bo'ladi har bir insonda. Hech bo'lmaganda bir garmoniyasi, hech bo'lmaganda bir qanaqadir toni bo'ladi. O'shani masalan soatlab, minutlab ushlab va o'sha tonda bir xirgoy qilish yoki nimalardir xayol qilish mumkin. Masalan, musiqa chalib, kuni bilan charchab ishlagan bo'lsam ham, shu qandaydir bir 2-3 ta garmoniyadan keyin o'zim yengil tortib, keyin dam olishim mumkin. Rahmatli ustozingiz Fedyonov haqida yaxshi gaplarni gapirdingiz. Mana shu Fedyonovni ham yaratgan asari bormi? Albatta, o inson juda ko'p asarlarni ham nima deb tushuntirsam bo'ladi. Masalan, mana bitta asar bor, o'shani ingliz tilidan rus tiliga yoki bo'lmasa rus tilidan o'zbek tiliga moslashtirgan. I o'zini yaratgan asarlari, yozilgan partituralari bor. Hozirgi kunda ham biz o'sha nimalardan foydalanib kelyapmiz, partituralar, musiqalardan. Sizga Farhod madaniyat saroyi rahbarlaridan, ya'ni aynan badiy rahbarimiz Sherzod Ravshanovich Davronovdan savol tushdi. Ularni qiziqtiryapti. Shogirdlaringizdan rozimisiz? Juda ham ko'p shogirdlar chiqargansiz, buni bilamiz. To'g'ri, albatta 26 yil davomida juda ko'p shogirdlar chiqdi. Rozilik qanday? Albatta Salom alaykumimiz bor. Uzoqdan bo'lsa-da telefon qilib, hol-ahvol so'rab turadi. Masalan, ulardan Bobomurod Xolov, Samarjon Qambarov, Hamdam, Surabjon, Bunyod Hasanov. Juda ko'pchiligi o'sha san'at sohasida ketganlar, mana san'at sohasida hozirgi kunda faoliyat olib boradigan shogirdlarim bilan bitta sahnada, tadbirlarda ko'rishib qolamiz. Doim izzat hurmatimni joyiga qo'yishadi. Sherzod Shodiyev, mana birga ijod qilyapmiz. Hozirgacha mana oilalik, o'sha madaniyat sohasida ishlasa ham birgalik ijodimizda birgalikda ijod qilamiz. Farhod madaniyat saroyi ishchi xodimlariga, umuman madaniyat xodimlariga tilagingiz? Butun insoniyatni shu qiynab kelayotgan pandemiya, koronavirus kasalligi bilan hech kim kasallanmasin. Yurtimiz, butun dunyoyimiz tinch bo'lsin. Hammani, hamma kasblarimga, har bir dunyodagi har bir insonlarga tilagim
sağ aman buluşsunlar, sağ salamat buluşsunlar, hiç kim kesel bulmasın, farzantları kesel bulmasın, dünyamız tinç bulsun. Kırıp geleydigen yenge 2021 yıl baxt, omad olup gitsin. Gülmurat Xolmurodovich, siz keyingi ko'rsatuvimizni suhbatdoshini aytishingiz kerak. Endi 1996 yil Farhod madaniyat saroyiga kelgan bo'lsam, do'stlarim juda ham ko'p. Ularning orasida mehribon, doim hol ahvol so'rab, doim bir kayfiyatimni ko'tarib, bir yaxshi hamkasb do'stim Sayyora Azimova bo'ladi. Demak, aziz do'stlar, keyingi suhbatdoshimiz Farhod madaniyat saroyida bolaligidan qatnashib va mana shu davrgacha mubolag'a bo'lmaydi 30 yilga yaqin desam ishlab kelayotgan ommaviy bo'lim instruktori Sayyora Azimova. Har birta suhbatdosh bilan suhbatlashganimizda stolimizga bitta jihoz qo'yamiz. Sizga mana shu jihozni qo'ydik, yangi yil archasini. Yangi yil archasi bolajonlarimizga, butun yurtimizga bir quvonch, baxt olib kelsin. Yangi yil bu xursandchilik. Yangi yil bu yangi g'oyalar, yangi umidlar, yangi tug'ilishlar, yangi ijodlar degani. Men xuddi shunday o'zimga qabul qilaman. Yangi yil bu quvonch, yangi yil bu baxt, yangi yil bu omad. Har bitta oilaga yangi yil mana shunday ko'zni quvontiruvchi bir go'zallik, rizq nasiba, xursandchiliklar olib kelsin. Rahmat. Ha aziz do'stlar, yangi yil archasi bu ramzi hisoblanadi. Bu yangi yilimizning ramzi hisoblanadi. Archa hech qachon sarg'aymaydi yoki to'kilmaydi. U hamisha iyam yashil bo'lib turadi. Qolaversa, 2021 yil kirib kelishiga ham oz kunlar qoldi. Ona zaminimiz, ona tariximiz yangi sahifani ochish arafasida. Ilohim, barchamizni niyatlarimiz xayrli bo'lsin, orzularimiz ro'yobga chiqsin. Yana bir bor sizlar bilan diydor ko'rishganimizdan xursandmiz. Sog' va omon bo'ling.